Karantin paytida mardikor va vaqtincha ishsizlarga moddiy yordam beriladimi? Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi boshqarma boshlig'i Temur Mahmudov karantin davrida mardikorlarga moddiy yordam qay tariqa berilishiga izoh berdi. Kunlik ishchilarning faoliyatini tartibga soluvchi markazlar karantin va cheklov tadbirlari davomida yopilgan. Kunlik ishlar bilan shug'ullanuvchilar o'zlari doim yashaydigan hududdagi aholi bandligiga ko'maklashish markazlariga murojaat qilishlari tavsiya etiladi. Inqirozga qarshi kurash jamg'armasida bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi jamoat ishlari jamg'armasi hisobiga qo'shimcha 200 milliard so'm miqdorda mablag' ajratilgan. Ishsiz fuqarolar, chegaralar yopilgani munosabati bilan mehnat migratsiyasiga chiqib keta olmagan shaxslar va karantin sababli vaqtincha ishsiz qolgan xodimlar, shuningdek kunlik ishlarda ishlayotgan shaxslar uchun jamoat ishlariga jalb qilish imkoniyatlari kengaytirildi. Karantin choralari amal qilish davrida jamoat ishlariga jalb qilinayotgan fuqarolarning ish haqi, ish beruvchining idoraviy bo'ysunuvi, tashkiliy, huquqiy va mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, to'liq 100% bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi jamoat ishlari jamg'armasi mablag'lari hisobidan to'lab beriladi, deya Mahmudovning so'zlarini keltirmoqda kun.uz muxbiri. Shahzoda yig'lab ado bo'ldi, peshinda janoza. Ravshan Yo'ldoshev o'limiga oid ma'lumotlar berildi. Kecha 30-mart kuni o'zbekistonlik prodyuser Ravshanbek Yo'ldoshev yurak xurujidan vafot etdi. U xonanda Lolaning otasi, Shahzodaning sobiq turmush o'rtog'i hisoblanar edi. Jurnalist Jasur Hamrayevning yozishicha, xonanda Shahzoda Ravshan Yo'ldoshevning so'nggi kunlari uning yonida bo'lgan. Shahzoda turmush o'rtog'i hayotining so'nggi damlarida birga bo'ldi. Tez yordam borganida men ham yetib kelgandim. O'lim sababi miokard infarkti. Zilola yig'lab ado bo'ldi. Uy qarindoshlariga to'la. Peshinda janoza degan Zilola Musayevaga yaqin insonlardan biri. Ma'lumot uchun Ravshan Yo'ldoshev eng muvaffaqiyatli prodyuserlardan biri sanaladi. U bu faoliyatni jiddiy boshlashdan oldin davlat ishida ham jonbozlik ko'rsatgan. Birinchi oilasidan bir nechta farzandlari bor. Ular orasida Lola elga taniqli xonanda. Shahzoda bilan turmushidan esa bitta o'g'li bor. Ravshanaka xushmuomalalik, kreativ g'oyalari bilan shou-biznes vakillari orasida alohida hurmatga sazovor edi. O'lim haq, har tirikning boshida bor. Marhumning yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz. Ruhingiz shod bo'lsin, duodamiz, deya qo'shimcha qiladi Jasurbek Hamrayev. O'zbekistonda COVID-ga chalingan so'nggi bemorlar orasida ona-bola ham borligi aytildi. O'zbekistonda COVID-ga chalinganlar soni 8 nafarga ko'payib, jami 158 nafar kishiga yetdi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Xabarda aytilishicha, bemorlar Namangan va Navoiy viloyatlari fuqarosi, shuningdek yana 4 nafar bemor Toshkent shahridan aniqlangan. Ayni vaqtda O'zbekistonda COVID infeksiyasi bilan kasallanganlar holati soni 8 taga oshib, 158 nafarni tashkil etmoqda. Ushbu infeksiya shu yilning 12 martida Turkiyada bo'lib, kasalligi tasdiqlangan bemor bilan yaqin muloqotda bo'lgan 2 nafar namanganlik, 2 marhum bilan yaqin muloqotda bo'lgan asl navoiylik 2 nafar kishida, yana ona va bolada, shuningdek bemorlar bilan muloqotda bo'lgan 4 nafar toshkentlik fuqaroda aniqlandi, deyiladi Sog'liqni saqlash xabarida. Ma'lumot uchun, avvalroq O'zbekistonning 8 hududi, Toshkent shahri va Toshkent viloyati, Farg'ona, Namangan, Andijon, Buxoro, Xorazm, Qashqadaryo viloyatlarida bemorlar aniqlangani haqida xabar bergan edik. Shu kungacha bemorlarning 2 nafari vafot etdi, 10 nafardan ortig'ining ahvoli og'ir. Prezident xavfsizlik xizmati xodimlari ish haqining bir qismini xayriya qildilar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari ixtiyoriy ravishda o'zlarining bir kunlik ish haqlarini O'zbekiston Mehr Shafqat va Salomatlik jamoat fondiga o'tkazdi. Bugungi kunda butun dunyo hamjamiyati COVID infeksiyasi tarqalishining oldini olish borasida muhim choralar ko'rmoqda. Ayni paytda O'zbekistondagi barcha soha vakillari mazkur pandemiyaga qarshi kurashda faol ishtirok etishmoqda. Ayniqsa, xalqimizga xos bo'lgan mehr-muruvvat, saxovat kabi xislatlar yanada ko'proq namoyon bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari ixtiyoriy ravishda o'z ish haqlarining bir qismini O'zbekiston Mehr Shafqat va Salomatlik jamoat fondiga beg'araz yordam tariqasida o'tkazib berdi. Bungacha O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari, Bosh prokuratura xodimlari ish haqlarining bir qismini ushbu fondga o'tkazgan edilar. Turkiyadan zararli organizmlar bilan olib kelingan 23200 dona olma ko'chatlari yoqib yuborildi.
Buxoro viloyatining Buxoro 2 TIF o'simliklar karantini chegara maskanida Turkiya davlatidan import qilingan 23200 dona olma ko'chatlari inspeksiya xodimlari tomonidan karantin tekshiruvidan o'tkazildi. Ushbu ko'chatlarda karantindagi zararli organizm mavjudligiga shubha qilinib, o'simliklar karantini davlat inspeksiyasining markaziy laboratoriyasiga yuborildi. Ekspertiza xulosasiga binoan ko'chatlarning ildiz qismida O'zbekiston uchun karantindagi Bortman nematoda zararli organizmi mavjudligi aniqlandi va tegishli karantin choralari ko'rilishi yuzasidan xulosa berildi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, ushbu ildiz Bortman nematoda pomidor, bodring, sabzi, piyoz, g'o'za ekinlari, gilos, o'rik va boshqa turdagi mevali daraxtlarni kuchli zararlaydi. Lichinkalarning rivojlanishi natijasida o'simlik butunlay nobud bo'ladi. Ayni paytgacha butun dunyo bo'yicha bortma nematodalar bilan 2000 turga yaqin turli oilaga mansub madaniy va yovvoyi o'simliklar zararlanishi aniqlangan bo'lib, bu holat yil sayin ortib bormoqda. Hududga kirib kelgan nematoda nafaqat mavjud hosilni nobud qiladi, balki sug'orish, texnika va tuproq orqali boshqa dalalarga ham tarqaladi. O'zbekiston Respublikasi o'simliklar karantini to'g'risidagi qonunning 29-moddasiga muvofiq tadbirkorlar karantin ostidagi mahsulotlarni olib kirishda karantin ruxsatnomasi, eksport qiluvchi mamlakatning o'simliklar karantini va ularni himoya qilish bo'yicha davlat organlari tomonidan beriladigan fitosanitariya sertifikati yoki guvohnomasini olishlari shartdir. Avtomobillarga stiker berishning yangi tartibi o'rnatildi. O'zbekiston Respublikasiga COVID-ning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi 30-mart soat tonggi 6:00 dan 20-aprel soat tungi 12:00 ga qadar viloyatlararo Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyatlar markazlarida davlat xizmatlari markazlari tomonidan beriladigan maxsus ruxsatnomalarsiz avtomobil boshqarishni taqiqlashga qaratilgan qarorini takomillashtirib, respublikada avtotransport harakati bilan bog'liq kelib tushgan takliflar inobatga olinib, yangi tartib ishlab chiqildi. Endilikda avtotransport vositalarini boshqarish uchun beriladigan ruxsatnomalar uchun arizani masofadan turib, ya'ni onlayn tarzda topshirilishi bo'yicha tizim joriy etildi. Unga ko'ra, maxsus ruxsatnomani berish bepul amalga oshiriladi. Buning uchun onlayn shaklda yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida so'rovnoma to'ldirilishi lozim. Tartibga ko'ra, quyidagi turdagi avtotransport vositalariga maxsus ruxsatnoma beriladi. 1. Oziq-ovqat mahsulotlari va tibbiyot buyumlarini ishlab chiqaruvchi va ularni realizatsiya qiluvchi tadbirkorlar va u yerda ishlaydigan xodimlarning avtotransport vositalariga. Bunda dorixonalar uchun har bir dorixonaga bir donadan avtotransportga ruxsat beriladi. 2. Umumiy ovqatlanish korxonalarining yetkazib berish xizmatini ko'rsatayotgan avtotransport vositalari, shuningdek mazkur korxonalarda doimiy ishlovchi xodimlarning shaxsiy avtotransportiga. 3. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq va Zangiota tumanlarida, Toshkent shahrining Olmazor, Chilonzor va Yashnobod tumanlarida barpo etilayotgan shifoxona va xiyobonlar qurilishiga jalb etilgan yuridik shaxslar va yakka tartibdagi tadbirkorlarga tegishli M1 toifadagi avtotransport vositalariga. Shuningdek, ishlab chiqarish va texnologik jarayoni to'xtatilishi mumkin bo'lmagan korxonalar, gigiyenik niqob ishlab chiqaruvchi tashkilotlar, dehqon bozorlarining xodimlariga tegishli vazirlik va idoralarning Adliya vazirligiga kiritiladigan murojaatiga asosan alohida ruxsatnomalar rasmiylashtirib beriladi. Bundan tashqari, maxsus ruxsatnomasiz harakatlanish huquqi berilgan avtotransport vositalari ro'yxati ham tasdiqlandi. Masalan, tashkiliy hududiy shaklidan qat'iy nazar, sog'liqni saqlash tizimidagi tashkilotlarning, tibbiy sanitariya va epidemiologik xizmatlar ko'rsatuvchi tashkilotlarning xizmat mashinalari va xodimlarning shaxsiy avtotransport vositalariga ruxsatnoma talab etilmaydi. Bunda mazkur tashkilotlarning xodimlari ushbu ko'rsatilgan tashkilotlarda faoliyat yuritayotganligi to'g'risidagi mehnat daftarchasi nusxasi va ish joyidan tasdiqlovchi hujjat asosida harakatlanadi. Ushbu xodimlar faqat ish joyiga yetib borish va uyga kelish maqsadida o'z avtotransportidan foydalana oladi, ya'ni faqat xizmat yuzasidan harakatlanishiga yo'l qo'yilmaydi. Xuddi shunday, mavsumiy qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib beruvchi M1 toifadagi jismoniy shaxslarga tegishli shaxsiy avtotransport vositalariga ruxsatnoma talab etilmaydi. Bundan ko'zlangan maqsad bozorlarga oziq-ovqat mahsulotlarining erkin kirib kelishini ta'minlash va narxlarning asossiz oshib ketishini oldini olishdir. Maxsus ruxsatnomani olish tartibi, shuningdek avtotransport vositalari harakatlanishiga maxsus ruxsatnomalar talab etilmaydigan holatlar ro'yxati ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilindi. Ular bilan batafsil tanishib chiqishingiz, unda belgilangan cheklovlarga qat'iy amal qilishingiz so'raladi. Shu bilan birga bugungi kundagi ijtimoiy masofalashuvni saqlash, jamoat joylarida ham
1,5-2 metr masofani saqlash, ko'chalarga muhim zaruriyat bo'lmaganda chiqmaslikka chaqiramiz. Avtotransportlar harakatining cheklanishi noqulayliklar tug'dirishi tabiiy. Shu bilan birga, respublikada COVID-ning keng tarqalib ketishini oldini olishda hozirgi sharoitda bu eng zarur va maqbul yo'ldir, deyiladi komissiya bayonotida.